Assalomu alaykum. Gijjalardan xalos bo'lish uchun yosh bolalar va kattalar ham foydalansa bo'ladigan ajoyib bir retsept bilan tanishasiz. Eng avvalo, gijjalardan xalos bo'lish uchun shakarli va shakar qo'shilgan mahsulotlardan oziqlanmang, chunki gijjalar eng ko'p shakarni suyishadi. Gijjalardan xalos bo'lish uchun bizga oddiygina oshqovoq urug'i va bir stakan oddiy suv kerak bo'ladi. Oshqovoq urug'larini pishirilmagan xom mag'zidan foydalanamiz. Agar bu retseptdan yosh bolalar uchun foydalanmoqchi bo'lsangiz, bir osh qoshiq qovoq urug'i solasiz. Kattalar uchun esa 2 osh qoshig'ida to'ldirib, oshqovoq urug'laridan solamiz. Keyin esa bu aralashmamizni blender idishiga solamiz va maydalab olamiz. Mana ichimligimiz tayyor. Bu ichimlikni qachon ichamiz? Bu ichimlikni biz och qoringa ertalab nahorda ichamiz. Gijjalardan xalos bo'lish uchun samarali foyda beradi. Shunday qilib, ushbu ichimlik gijjalardan xalos bo'lish uchun 3 kun davomida ertalab och qoringa ichiladi.